O'shadan O'zbekiston xalq artisti Yodgor Sa'diyev uchun boshqacha boshlandi. Boshlandi desak xato bo'lar. To'g'rirog'i davom etdi. Chunki bir kun avval tongda uyg'onganicha hali mijja qoqmagandi. 60 ni qoralab qo'ydi. Shu bahona yor do'stlar keladigan. Tumonat yo'g'olaman deb turganda ko'zga uyqu kelarkanmi? Tong sahardan yaxshi tilaklardan tugunlar tugib, to'y boshiga bir og'iz gap gapirsam deguvchilarning keti uzilmaydi. Ular orasida el tanigani ham, tanimagani ham bisyor. Qanobidagi tanishtirishga o'zingiz yordamlashing. Endi mana qani san'atkorlar o'tirishibdi, bular hammasi ham Yodgor akaga do'st emas. Ichida yomon ko'radiganlari bor, masalan, past bo'yli mana. Garistiga qara. Yodgor akam haqida gapirishchi, hammaga ham emas. Nima deysiz qani? Hali qalanqasang'i kichkina odamlarga emas. U men, qalanqasang kichkina odam bu men. Davom eting, davom eting. Haqida hamkasblari gapirish kerak. Katta hamkasblar bor, Farhod Abdullayev. Bo'yi 1.80. Bo'sh paytda basketbol o'ynaydi. Gapiring. Yodgor akam sog' bo'lsin. O'zlaricha o'zlari. 60 yosh, har holda tabarruk yosh. Bu hali qo'rqinchli yosh emas. Hali san'atda ancha ish qilishlari kerak. Shuning uchun men qarshi edim yubiley qilishlariga. Bo'ldi endi, deyish kerak emas. Hali endi boshlanishi bu. Men ishonaman hali Yodgor akam juda ko'p narsa qiladilar. Yodgor akamga ijodiy kamolat tilamoqchiman. Obijasom maxsus Yodgor Sa'diyevni yubileyda gapirildi. Sog' bo'ling. O'zi shunaqa. Osh isi dimoqni qitiqlab turgan paytda soatlab hammani og'ziga qaratadiganlar ham kam gap bo'lib qolishadi. To'yxonada kimdir osh tashigan, kimdir nimaningdir maslahatini qilgan, yana kimdir mehmonlarga munosabatda. Qadirdonlarcha, haddi sig'ib, bir-biriga hazil qilguvchi do'stlar bugun qaysi so'z bilan gap qotishyapti? O'sha institutni bitirganimizdan keyin hammamiz har tomonga, har kasbda deymizmi, endi bir kasbimiz bor. Asosan bir xil bo'lsa ham tarqalishib ketganmiz. Hammani o'zini shu kun tartib bo'ladi. Bugun bu yoqqa boraman, bugun bu yoqqa boraman. Masalan, u To'xtamurodni ko'raman deb mo'ljal qilmaydi, men yo Yodgorni ko'raman deb mo'ljal qilmayman, yo Jamshidni ko'raman deb mo'ljal qilmayman. Tasodif ko'rishib qolamiz. Shunda qanaqadir o'zingga yarasha bir o'sha yoshligingda, studiya davringda bo'lgan bir-biringga tushib qolgan mehring qanaqadir tovlanib ketadi. Buyam menga qarab qattiq yursan deydi. Men aytaman, sen qattiq yursan deyman. Qayda bo'lardi? Shu o'zingiz bilgan teatr, Qalqon studiyasi, O'zbek film maydonchalari. Darvoqa, Dilbarim filmidan boshlangan kino yo'lida ozmuncha tasmalarda o'ynaldim. Ham kinoaktyor, ham teatr artisti, ham garchi bu sohaga da'vogarlik bo'lmasa-da, ham chiroyli xonishlar egasi bo'lib ozmuncha muxlislar orttirdim. Avvalambor shu muxlislarimdan juda ham minnatdorman. Rahmat sizlarga. Mana avaylab, e'zozlab hurmat qilganinglar uchun. Aziz tomoshabin, shunda sizga savol. Qanchadir vaqt sahnadami yo ekrandami sevimli aktyoringizni ko'ra olmay qolsangiz, sog'inasizmi? Artist uchun buni his qilishdan ortiq vaqt yo'qdir. Bizni xizmatimizga sizlar muhtoj bo'linglar. Demak, yaxshi kuningizlarda har doim sizlarning yoningizda bo'lamiz. Doim yomon kuningizlarda bo'lmasin, qadrli muxlislar. El ichida obro' qozonishda avvalo mehnati, yaratganning marhamati odamga qanot bo'lar ekan. Qolaversa, qay muchalda tug'ilganiga ham tomchidek bo'lsa-da bog'liq degan gaplar bor. Mana muchalimni o'zi vafodor deyishadi. Olovli it yili deyishadi. Bu yil 60 yilda bir marta kelar ekan, mana qarang. Ham bunaqasiga to'g'ri kelyapti, ham bunaqasiga to'g'ri kelyapti. Mana hozir shu imkoniyat qilganimizcha o'zimiz urf-odatlarga binoan nahorda dasturxon yozib shu yaxshi kunimizni o'tkazish niyat qilgandik. Allohim bu niyatimizga ham yetkazdi mana hozir. Buni orasida shu ikkita naviran Azizbek, Asilbeklarni ham tug'ilgan kunlarini qo'shib eshashga yetishardi, xatna to'y deyishardi. Ana shuni ham shu o'zimni tavallud topgan kunimga qo'shib o'tkazish niyatim bor edi. Bu niyatga ham Allohim mani yetishtirdi. Behisob shukr deyman. Hozir mana dasturxonimizga fotiha berilib, endi uyga ozgina bo'lsa ham dam olishga ketyapman. Mana hozir soat 25:09 ertalab.
Saat 1'de tiyatrda repetitsiyam bor. Undan keyin kech saat 18'de shu ijodiy kecha boshlanadi. Gohida odam ikki og'iz so'zni bir-biriga qo'shib gapirguncha qora terga tushib ketadi. Shuncha shirin tashvishlar orasida sahnaga chiqib gapirishni ayting. Repetitsiya jarayonida ishlanadigan sahnada tomoshabinlarga ko'rsatish uchun tayyorlanayotgan ijodiy kechani hozir rejasi ham esimdan chiqib ketdi. Chunki tuni bilan dam ola olmadim. Lekin shunga qaramasdan men albatta o'z tomoshabinlarim siz aziz muxlislarni oldida sarhisob berishim kerak. Beraman, albatta beraman. Buni mehr deydilar. Qolaversa o'zimda qanaqadir gapirishga ham kuch topa olmadim men. Biroz toliqqanman shukrli. Lekin sahnaga chiqsam, hamma narsa unutilib ketadi, xudo xolasa. Chunki bu sahna bir tabibga o'xshagan narsa, katta tabibga o'xshagan narsa. Ba'zi bir kunlarda shu belim og'rib qolganda ham, boshim og'rib qolganda ham shu sahnaga chiqqanimda shu narsalarni unutib yorganman. O'nimdan turolmay, yurolmay qolganda ham sahnani oldiga ikki kishi shu tilga o'sh bo'lib olib kelib, shu kulisdan shunday qo'yib yuborishganda sahnaga chiqqanman, lekin o'zim ham bilmayman. Yurib ketganman. Bugun ham xuddi shunday bo'lishiga Allohdan tilayman. Fidoilik haqida gap ketganda tunni kunga ulaydi, hatto qorong' ochganini unutib yuboradi degan ta'riflar bo'ladi. Yo'q. Men har doim o'sha o'zimni sevgan kasbimdagi mehnatni qilish uchun keraklicha dam olishga ham harakat qilaman. Agar yaxshi dam olsam, bu mehnatim mahsuli ham bo'lmaydi. Shuning uchun odamzod mehnatni qadrlagan odamzod o'sha mehnat qilish uchun dam olishni ham bilish kerak degan maqsadda aytyapman. Boshqa kunlarim ertalab shu tanishbishlarnikida albatta mana hozir shunaqa to'ylar juda ham ko'p bizning yurtimizda. Bu albatta tinchlikning dalolati. Tinchlik bo'lgan xonadonda to'y bo'ladi. Tinchlik bo'lgan yurtda to'ylar bo'ladi. Shuning uchun hozir to'ylarimiz ko'p. Yaratganga shukr, shu to'ylarimiz ko'p bo'laversin. Nahorda ertalab turib shu do'stlarimni, tanishbishlarimni o'sha o'zi yoziladigan dasturxonlarga albatta boraman. Chunki o'sha odam meni taklif qildimi, demak, meni ham albatta kutadi, yo'ligimni biladi. Ana nima uchun odam shiraga yopishgan bolalardek bugun yog'ilgan ekan? Kelib, biroz televizor ko'raman. Bir 15-20 minut miziqganday bo'laman-da, keyin ishga ketaman, Qalqon studiyasiga. Qalqon studiyasiga borib, u yerda qo'limda juda ham ssenariylar ko'p. U yerda o'qishga imkoniyat yaxshi. Ssenariylarni o'qib, keyin yana boshqa yumushlar bo'lsa, ularni qilib, boshqa shu studiyani tashkiliy ishlari bo'lsa, ularga yelib yugurib, ana undan so'ng albatta, albatta shu soat 1dan 2 gacha men tushlik qilaman. Bu menga qonuniy narsa. Bir bo'ldimi, hamma narsani yig'ishtirib tushlik qilaman. Bu ham bo'lsa o'zini yaxshi ko'rgan odam boshqani ham yaxshi ko'rishi mumkin, boshqani ham e'zozlashi mumkin degan gapga to'g'ri keladigan ibora desam xato qilmayman. Ana undan so'ng yana boshqa ishlarni davom ettirib soat 5:30larda, demak 17:30larda bog'chaga boraman. Navaram Zarina xonim bog'chadan olish uchun. Bog'chadan uyga olib kelib tashiyman. Keyin yana boshqa ishlar bo'ladigan bo'lsa, ular bilan shug'ullanaman. Men endi hozir mana uyga yetib keldim. Yasha.
Mana bu mana xonadonim. Bu yil bilsam tabiatda bitta katta inomi bo'ldi. Shu mevali daraxtlarimizga bir katta inom qildi tabiat. Mana qarang, mana shu shoptolim bultur 2 donami shunaqa qilgandi. Mana bugun bu yil keyin o'yladim shoptoli 5 yil hayot ko'radi deyishadi. Buni kesib tashlamoqchi edim. Keyin to'xta dedim. Bu jonli narsa-ku, nima qilaman kesib o'zim ekkanman. Endi sabr qildim. Sabr qildim, qaraylar bu yil bu shoptoli egilib ketyapti mevasi ko'pligidan. Ana sizga sabr haqida oddiy tilda aytilgan hikmat. Terib oldik. Mana qarang, ana olmaman men ko'rmadim. Mana bu shoxi uni ham mevasi ko'pligidan egilib sinib ketibdi. Bu yerda yana bitta shoptolim bor. U ham xuddi shunaqa meva. Keyin mana bu o'rigim. O'rikni juda ham yaxshi ko'raman men. Mana bu o'rigim egilib mana mevalari ko'pligidan bu ham egilib ketibdi. Bu ham bitta tabiatning in'om deyman. Ko'p charchaganimda kechki payt mana shu yerda ozgina o'tirib dam olaman. Yomahal odamlar beshingni sog'inib qolishadi. Men ham xuddi shunaqaman. Beshingni sog'inib qolaman, garchi 60 ga kirgan bo'lsam ham. Shuning uchun mana shu o'rindiqda o'sha bolaligimni eslab, sekin mana eshikda tebranib ozgina dam olishga harakat qilaman. Ne yendi? Kirib ozgina dam olsam. Ha? Dam olgandan keyin sizlar bilan uchrashsak. 1-2 soat dam olsam. Adalet muxlislar. Ana kichkina navaraman Mahbubaxonam meni kelganimni sezib ovoz beryapti. Keldingizmi? Dada deb. Dam olish ham nabira bilan juda mazadir. Mayli, hozircha ularga maroqli hordiq tilab teatrga boraylik. Samimiy inson hamma bilan birdek ko'rishadi. So'rashayotgan odami xoh ko'kdagi yulduz bo'lsin, xoh yerdagi oddiygina fuqaro, birdek salom alik. Ana, ozgina dam olganday bo'ldik hozir endi. O'sha bo'y etgandek ijodiy kechani repetitsiya jarayonini boshlaymiz. Sizlarga ham kuch-quvvat tilayman, sabr toqat. Xushyorlikni qarang. Repetitsiyani muhokama qilib turgan bir paytda ohistagina chaqirgan ovozni ham eshitdi. Osh yedinglarmi? Ha, rahmat. Osh yedinglarmi? Ha, bera qolib chiq, sallani keyin zo'rayi. Olib chiq, olib chiq. Arzimasam, o'zligim har doim maqtab yuradi. Xudoya, umringiz bo'lsin. Rahmat. Xudoya, Xudoya. Sog' bo'ling. Bo'ldi. Kasal bo'lmaysiz, arzimasam. Otgar. Xudoya, tanjani sog' bo'lsin. Tuman ko'zlari sog' bo'ling. Kiske kirib yuring. Ha, o'zimcha o'ylayman, bugungi har xil to'llarni kiydim, zar choponi ham, ser choponi ham bordi, lekin hozir mana shu ayollarimiz menga taqdim etgan to'llari eng qadrlisi. Chunki bular mana shu teatrni ozodaligini saqlashda, sahnaning changini yalab katta bo'lgan ayollar bular ham, sahnadoshlarim shular. Mana shu yerda mana Jamila mavjuda, mashkura, bular men uchun juda ham
qadrli ayollar. Gerçi ular sahnaga rol o'ynab chiqishmasa ham, mana shu yerni ozodaligini saqlab turishadi. Shuning uchun menga shu to'llarning ichida eng qadrlisi mana shularniki bo'ldi, mana ko'nimni. Juda ham bir boshqacha qovurishdi. Rahmat. Bu nima bu? Oddiylik deymizmi? Kamtarlik deymizmi? Oddiy ishchini sahnadoshim degan yangi nom bilan boshga ko'tarib tursa. O'z bilan o'zi ovora bo'lib, bu tomonda eng asosiy jigar go'shasini ko'zdan qochiray debdi-ku. Aka ukasining kamolini ko'raman deb hammadan burun teatrga kelib, sahna ro'parasidan joy olibdi. Xayrli aka o'zlari teatr aktyori. Demak, bu binoni yaxshi bildilar. Hozircha o'zlarida yo'q, faxrlanib o'tira tursinlar. Abduhoshim akaga qadrdon dargohni bir sayr qildirsalar, ko'ngildagidek bo'lar. Hozir paradigini bilib olaylik. Agar siz ko'paytirsangiz, siz zo'r bo'lasiz. Altmış yaşında hesabını ayıp, bana kadar sonra en çıkışı, bu hayatındaki en çok büyüyen ürgen bir kılıçıyım bu derdi. Yo'q boshqa ko'rpachang. Anaqa manga qimatlar edi. Atlas ko'rib ko'rpachalar bor edi. Samarqand ushog'i. Esaba. Keyin anu u ashulam bo'ladi, i oxirida yashirma bo'ladi. Shuni? Yashirma. Yashirma. Bu ham zapisda. Shuni? Beshi kerakmi? Ha, aniqlab bekitib tashlaydi hamma yo'q. Shuni. Bo'ldi. Это снимай. To'yning bo'ldi-bo'ldi qiziq. Tadbir o'tkunchi bo'lgan arafalikda qancha hayajon, qancha mulohaza, maslahatlar kechadi. Xayriyatki do'stlar bor. Har qadamda madadkor bo'lguchi odamlar bor. Ammo bir kam dunyo deydilar. O'g'li erishgan shuncha shuhrat, shuncha izzatni ota ko'ra olmay ketdi. Ajoyib inson, ajoyib ota edi. Bugun yubileyimizni o'tkazayotgan Yodgor Sa'diyev bu kishi vafot qilganida ona qornida edi. Yodgor derazamning ostida tongda sayragan qush sizmasmi ota yo to'nimga ko'klam mazorda yopishgan gul sizmasmi ota ming yildirki dunyoda yo'qsiz yuragimga bitgan armonsiz ko'rmagansiz mening o'g'limni. Yo'q, qo'shiq yarmida uzilmadi. Ota Yodgorni ko'rmadi emas, ko'rib turibdi. Ota boshlagan qo'shiqni o'g'il davom ettirdi. Chunki uning tomirida ota qoni gupillab turibdi. Uning boshida ota ruhi parvona. Bugungi kamolot sari parvozning asl zamiri ham shunday emasmi? Qolaversa, yana boshqa sabablari haqida ijodiy kechada ko'p gaplar bo'ldi. Bu gaplar yig'ilib, alohida kattagina
ko'rsatuv ham bo'ldi. Bizniki ana shu xamir uchidan patir xolos. Habib Sodiyev. Demak, ijodiy kecha haqidagi ko'rsatuvni ham ko'ring. Zo'r aktyor edi. Mana o'zingizlar ham ko'ryapsizlar, u repetitsiya jarayoni oson kechmaydi. Yo'q, sizlarga gapiraman. Hozir bu yerda bu ijodiy kechada qatnashadigan barcha aktyorlar ishtirokchilar ular bilan ko'rib olindi. Hozir shu boshimizda bir yana pishoqlab keyin sahnaga olib chiqish kerak. Shuning uchun eng qiyin mashaqqat jarayon teatrda bu repetitsiya jarayoni. Progonlar deyishadi. Generalni progon deyishadi, bosh progon deyishadi. Ana undan so'ng o'sha progonlar pishgandan keyin premyera bo'ladi. Afsuski, mana endi bugun nima deydi? Bu hammasi sahnada bo'layotgan narsa. Hammasi o'sha jarayonni o'zida o'ylab topilayotgan narsalar. Endi yodlangan so'z emas bular hammasi. Spektakl o'ynalayotgani yo'q. Bu bir spektakl o'ynashdan ham sal qiyinroq narsa. Mana sizlar ko'rib turibsizlar. Abror, mana chiroq qo'yish, mikrofonlarni qo'yish. Bir narsadan keyin ikkinchi narsa ketishi bu juda ham mashaqqatli mehnatni talab qiladi. Men o'ylaymanki, Xudo xolasa biz shu ijodiy kecha boshlangunga qadar hammasini joyiga qo'yib olamiz. Bizda har kuni arafa. Sizlar bilan xayrlashaman. Diqqat e'tiboringiz uchun rahmat. Hali ijodiy kechada sog'-salomat ko'rishaylik. Rahmat sizlarga. Sog' bo'linglar.